Buyurchi, bir tekshiraylikchi. Hormang, aka. Serjant, salom. Safdor Azizov. Я ключ ищу, ключ. Ha, kalitmi? Да, я вот недалеко живу. Или недалеко живу я. Kalit yo'qotib qo'yibdi. Да? Qidirishib yuboramiz, yordamlashamiz. 15 ovozi. Kalit degani mana shu bo'lsa kerak edi. Nima deb o'ylaysiz? Rostdan kalit yo'qotganmi bu? Hozir aniqlaymiz-da. Kaliting bormi yoningda o'zingniki? Гражданин, вот это ищете? Да. Спасибо. Целый день, мамой клянусь, ищу. Спасибо. Bular. Yo'q, yugurmayman orqasidan. O'zing bilasan. Uning kalitichi? Voy, kalitim!